Bugün ijtimoiy tarmoqlarda poytaxtimizda faoliyat yuritayotgan Chaman restorani ish yurituvchisining Telegram messenjeri orqali tarqalgan foto screenshot yozuvlari yurtdoshlarimiz tomonidan qizg'in muhokama qilinmoqda. Mijoz va restoran ish yurituvchisi o'rtasidagi bahs ikki tomonning o'zaro kelishmovchiligi bir-birini haqorat qilish bilan yakunlangan. Mazkur yozishmalarda restoran ish yurituvchisi fuqaroni kamsitib, mahalliychilikka yo'l qo'ygan. Shu sabab Mijoz restoran ish yurituvchisiga nisbatan chora ko'rilishini so'rab, Chilonzor tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga ariza bilan murojaat qildi. Shundan so'ng ichki ishlar organlari tomonidan vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida tezkor tadbirlar olib borildi. Assalomu alaykum. Egilgan bo'shiq qilish kesmaydi. Chunki biz xato qilganmiz, noto'g'ri gap bizdan chiqdi. Lekin men 30 yil mana bu yerda yashayman. Usul onda ichib yib, hamma narsaga rahmat deyman. Biz bir yil mana shu parkda restoranda ishlayapmiz. Har viloyatda kelgan biz oldimizda. Bizning klientlarimiz bor. Hamma bizdan xursand bo'lib ketib ketganmiz. Klientlarimiz bor. Bunaqa gap hech kim eshitmagan bu kungacha. Bizni yana bir marta aytaman, ming bor men o'zbek xalqidan uzr so'rayman. Bu men uchun sabab bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 41-moddasiga binoan restoran ish yurituvchisiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, qonun barchaga barobar. Kuzatilgan holatlarning hech biri e'tibordan chetda qolmaydi. Har bir fuqaroning qadri, shani qonun bilan himoya qilinadi.